Men Yo'ldasheva Zamira. 58 kirganman. Bizni dorimizni olishdan oldin qandli diabet bilan necha yildan beri og'rirdingiz? Shu fevral oyi kasal bo'ldim, hech kasaldan chiqmas edim. Keyin doktorga bordim. Shu dekabrlarda shamollagan bo'lsam, fevralgacha shu ketmadi-da. Doktorga bordimda, keyin men aytdim, "Cho'ta dedim, og'zim ham quriyapti" deganda, keyin analiz oldi, sahri chiqdi. Doktor lecheniya berdi. Keyin bitta tanishim Mehmet akani aytdilar, onalari to'g'ri sahri edi, sahri chiqmayapti. Hozir no onalar yoshi kattaroq, bir 80larga kirib qolgan edilar. Foydasini topdi degan keyin Mehmet akaga keldim. Xo'p. Mehmet aka o't berdilar, dori ichmayin dedilar. Diyeta соблюдать qilmayin dedilar. No baribir diyeta соблюдать qildim. Birinchi vaqtlar yurishni tugatganim yo'q. 3 oy ichdim. Keyin eksperiment qildim. Bir kuni kechga shirinlik ko'p yeyordimda, ertalab sahrimni o'lchadim. 501 chiqdi-da. O'tni ichayotgan paytim ham bir marta 607 bo'ldi. Ito qo'rqib Mehmet akaga telefon qildim. Mehmet aka aytdi, "Bu qo'zg'ayapti" dedi, "Dorini kasallik" dedi. "Ko'rasiz" dedi. Bir hafta o'tgan edi-da. Keyin dedi, "Ko'rasiz" dedi. Har kuni o'lchaydim. O'sha bir marta 607 chiqdi, keyin 507 bo'ldi, 508 bo'ldi. Shundan 8 gacha tushdi-da. Mana hozir luboy narsa kechga yeyapmanda ertalab o'lchasam, shu 501 dan chiqmayapti yuqori. Ya'ni to'liq shu 501 bo'lib turibdi. Ha, 501, 5, 8 ana shunday. To есть katta skachok ham yo'q, tez tushib ketgan yo'q ham. No, diyeta ushlamayapman, o'zim shirinlikni yaxshi ko'raman. O'shaning uchun shirinlikni yeb qo'yaman-da baribir ham. Bu 15 kunda bilindi, to'g'rimi? Ha, da 15 kunda bilindi-da. Потому что bir marta chiqdi-yu, keyin boshqa chiqmadi. 6-7 это normalni bu sahar. Birinchi marta fevralda doktorga borganingizda, doktor tekshirganda necha sahar bergandi sizga? 9. 9 8 nechini 9 deydi. Shu 9 dan shu 5 hozir 5 ga tushirdik xudo xolasa. Ha. Sahar diabetda yurish ekanda, в основном yurish и diyeta. No mana bu dori Mehmet aka aytdi, diyeta ushlamaydi dedi. Birinchi vaqtlar men diyeta ushlab turdim. No, keyin diyetani ushlamay, o'zi narushat qilgan vaqtda ham sahar chiqmadi-da. Hozir mana 4-5 oy bo'ldi, sahrim chiqmayapti. Вообще chiqmayapti. Xohlagan narsangizni yeysiz. Hamma narsa yedim. Keyin o'tni ham qanday ichdim? Bu kishi 1 oy desa, menga 1 oyim yo'q, 1,5 oy ichaman-da. To есть bir qavat esimdan chiqadi, bir ana shunaqa qilib ichdim-da. To есть disiplina особо bo'lgan yo'q, no Rezultat o'sha. 3 oydan ko'proq ichdim, потому что mamne qilib narushat qilgandan keyin 3 oydan ko'proq ichdim, no rezultat yaxshi. Men nima uchun ikkinchi marta ham kelyapman, потому что ixlos qildim, shu rezultatni ko'rdim, yana kelyapman-da. Yana o'zim ham kelmayapman, yana odamlarga maslahat beryapman, потому что Allohning oldida ham qo'rqasiz-da, hozir o'zi rezultatni olib bironta odamga aytmasangiz, u odam keladimi yo'qmi, uni o'zini xohishi, vыборы. Men rezultat olganim uchun men odamlarga ham предлагать qilaman. Men ham ikkilandim, men ham qo'rqdim. O'shaning uchun aytamanki, dorini tashlab, sahrni, shu o'tlarini, giyohlarni ichib boshladim. No, o'shaning uchun har kun sahrimni o'lchaydim-da, qo'rqqanimdan. Diyetani ham tashlamayman deb o'tni ichdim. Birinchi vaqt qo'rqasiz. Vdруг sahr ko'tarilib ketadi, udasi. Конечно, rezultat ko'rmagan ishonch yo'q-ku. Men rezultat ko'rganim uchun, ishonganim uchun aytyapman. Mana hozir yolg'on emas. Bu чисто rezultat. Mana наследственный sahrin diabet. O'shaning uchun men qo'rqqanimdan otamni chut oyog'ini ham amputировать qilmadilar, Xudo rahmatli edi, sahri uchun, gangrena bo'lgani uchun. Saqlab qoldilar oyog'ida. No, sahri yaxshi emas-da. U opasni kasallik shu. Bilmaysizda qayerdan urib chiqadi. O'sha qo'rqqanimdan men aytamanki, nima только qilmadim, da qo'rqish bo'ladi, любом случае qo'rqish bo'ladi. Paptika qilish, urinib ko'rish kerak. Ha. Просто qo'rqmay ana icha boshlash kerak, no kontrolni, analiz kontrolni qilib turish kerak. Har kuni och qorin ertalab o'lchab kontrol. Har kuni o'lchadim, aytdim-ku, bir marta 607 chiqdilar, no qo'rqqanimdan Mehmet akaga telefon qilib, Mehmet aka aytdi, bu не страшно, 607 уже не страшно baribir ham. Yaxshi bu показатель, no undan keyin chiqmadi-da. Ixlos qilish kerak. Doktorlarni даже lecheniyasiga, dorisiga ixlos qilmasangiz, zaymirlaysiz. Bo'ldi. Rahmat opajon.